Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, mana sonsuz zaşitni plyonka, quyoshdan himoya qiluvchi plyonkamiz. Bu plyonkamizning nomi MR85. Bu o'tganim 85 da o'tganimiz, yorug'lik o'tkazishi 85% yorug'lik o'tkazadi, 15% yorug'likni azgina to'sadi. Yuqorida aytib o'tganimizdek 85 degan ko'pchilik buni seriya deb o'ylashar ekan. Bu seriya emas, bu 85 bu foiz ko'rsatkich, yorug'lik o'tkazuvchanligi 85ligi bildiradi. Hop, endi to'lqinlarni quyoshdan ikkita to'lqin bor, bilsanglar, ultrafiolet va infrakrasin to'lqinlarini. Infrakrasin to'lqinni 60 gacha qaytaradi. Ultrafiolet to'lqinni 99 qaytaradi. Xizmatlar kimga kerak bo'lsa bemalol